Assalomu alaykum, Yuksalish uz kanalining ashaddiy muxlislari. Mana biz bugun qirol va qirolichalarni yotoqxona joylashish shkaflari haqida обзор qilib boramiz. Bittadan layk tugmasini bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishni unutmaymiz. Juda chiroyli holatda, mana hattoki shohona uylari singari mana bemalol telefon raqamlarini qoldiraman, aloqaga chiqsanglar, aytgan turinglarni va aytgan narsanglarni tayyorlab berishadi. Ishlari o'ta go'zal, o'tayam chama, o'ta misol men bilasizlar, eng yaxshi narsalarni va sifatli narsalarni tavsiya qilaman va обзор qilib chiqaraman. Ko'rishinglar mumkin, menga o'zimga yoqqanligi uchun akalar ishlari, xudo xohlasa, обзор qilyapman. Bittadan layk tugmasini bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishni unutmaymiz. Mana bolajonlar uchun qarang, qirolichalarimiz uchun dars tayyorlash uchun qarang, qanday sharoit yaratib qo'yganmiz. Bittadan layk tugmasini bosib qo'yasiz, qo'llab quvvatlab juda go'zal. Endi qirolimiz uchun ham bor, bitta qirolicha uchun emas, mana qirolimiz uchun mana juda chiroyli, необычный tayyorlab qo'yganmiz. Mana qarang, bitta laykka arziydiyu, to'g'rimi, jigar? Mana buni qarang, mana o'tayam go'zalmi? Misol bitta laykka arziydiyu. Mana qarang, o'tayam ishlashlari, mexanizmlari, endi qo'yingki, o'ta go'zalda, sifatiga e'tibor berilgan, hamma joylariga e'tibor berilgan, ranglari bor, shkaflari ham, ruchkalarigacha необычный, bolishchalariga nima deyapti, bolishchalarini ko'ring, nima deyapti bolishchalari, jigarlar. Albatta bittadan layk. Mana xohlasangiz, mana shohlar uchun, mana shohonalari, shohlari mana juda chiroyli yarashganda, chiroyli. Havas qilganlar bittadan layk bosib, kommentariyaga o'z fikringizni bildirib qoldirasiz degan umiddaman. Komodlari ham juda o'zini misol har xil ustboshlari bo'ladi, bolajonlari hamma narsasini bemalol qo'yish mumkin. Juda ish sifati haqiqatda yoqadi, yoqqani uchun обзор qilyapman. Juda chiroyli, do'stlar, haqiqatda chiroyli, go'zal. Xohlasangiz, mana ikki qavatli deysizmi, mana ikki qavatlilarimiz ham bor. Ikki qavatli so'raganlarga mana ikki qavatligimiz ham bor, matraslari bilan birgalikda. Haligi простой mi degan, bu katta bir 70 kilo, 80 kilolikni ham ko'tara oladi bemalol. Mana sizlar qo'yganlarini qarang, вообще bitta layk bossangizga albatta arziydi. Xohlasangiz bu rang, xohlasangiz bu rang, xohlasangiz mana beshiklarimiz ham bor yangi tug'ilganlarga. Haqiqatda olamidamiz. Ranglariga keladigan bo'lsak, ranglarini farqi yo'q, akalarimiz aytgan rangingizni, aytgan fasoningizni tayyorlab beradi. Ishonchli, muhimi sifatli va ishonchli. Nima desam bo'ladi, unaqa туда-сюда навал. Sizlarga ertaga indinga demay telefon qilib, "Ukajonim, shundan ber, monisidan, monisidan" desangiz, tayyorlab aytib qo'ysangiz bo'ldi, yetkazib beradi. Agar Yuksalish uz kanalidan chiqdim deydigan bo'lsangiz, narx navosini juda arzon qilib beradi, jigarlar. Bittadan layk bosib, ekran tagidagi telefon raqamiga murojaat uchun aloqaga chiqsanglar, bonuslariga Yuksalish uzdan chiqdim desanglar, mana malika va shahzodalarni ota onasi uchun bitta shunaqa narsalarni bonus qilib beradi, inshaalloh. Ho'p, keyingi videomizga sog' salomat bo'lasizlar, yana qo'llab quvvatlab tursanglar, manfaatli video chiqaraman albatta. Salomat bo'linglar, do'stlar.